assalomu alaykum kanalim muxlislari kanalimga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan xushxo'rgina yeyishli salat tayyorlaymiz birinchi bo'lib bizaga qaynatilgan go'sht kerak bo'ladi mol go'shtini pishirib olamiz ozgina pishgan go'shtni birinchi parak parak qilib bo'laklarga bo'lib olamiz keyin ingichka qilib somoncha shaklida to'g'rab olamiz bugungi salatimizga hamma mahsulotlar uzunasiga somoncha shaklida to'g'raladi go'sht tayyor bo'ldi bundan tashqari bizaga salatimizga sir kerak bo'ladi man bo'laklarni bo'lingan mana tayyor sirni oldim to'rttasini olib buni ham uzunchoq uzunchoq shaklida bo'laklarga bo'lib olamiz demak somoncha qilib to'g'rab olamiz mana ekranda o'zinglar ko'rib turibsizlar sir ham tayyor bo'ldi bundan tashqari bizaga bodring bulg'or qalampiri qizil piyoz kerak bo'ladi bodringlarni uzunasiga bo'lakka bo'lib olamiz keyin yonmachasiga bodringlarni parak parak qilib to'rab chiqamiz shunda uzunchoq bo'lish kerak bodringlar ham kurdiyle. ekranda ko'rib turibsizlar men kichkinaroq bodringdan 4 ta ishlatyapman bulg'or qalampiri ham maydaroq bulg'or qalampiri undan ham 3-4 ta ishlatamiz bodringni ham ko'rdinglar ekranda to'g'ralish shakllarini endi bulg'or qalampiriga o'tamiz bulg'or qalampirni ham somoncha shaklida ingichka qilib uzunchoq qilib to'g'rab olamiz barcha masalliqlarni oldindan yuvib tayyorlab qo'yganman bodring bulg'or qalampiri piyozlarni hammasini yuvib tozalangan hozir esa bizaga qizil piyoz kerak bo'ladi qizil piyozni yarmi yetadi bizaga yarim oy shaklida ingichka qilib to'g'rab olamiz salatga ko'kat ham ishlataman yoki kashnich ishlatamiz yoki ukrop ishlatamiz ma. mana masalliqlarni to'g'rab bo'ldik hozir tovaga ozgina yog' solamiz piyozni bulg'or qalampirini 1 minut qovuramiz 1 minutdan oshiq qovurmanglar piyozni rangi oqarib ketadi salgina olovda aylantirib olsak bo'ldi 1 minut yetadi mana tayyor bo'ldi hozir olovni tegini o'chiramiz Bu yerda go'sht sir bodringlarni aralashtirishni boshlaymiz chuqur idish olamiz chuqur idishga go'shtni solamiz mana sirni solamiz bodringni solamiz va hozir qovurib olgan tovadagi masalliqlarimizni solamiz yog'i bilan birga solamiz hozirgina aytganimdek ko'kat solamiz demak man kashnish to'g'radim tuz sepamiz qora muruch sepamiz va bizaga olma sirkasi kerak bo'ladi 1 osh qoshiq to'la olma sirkasi quyamiz mana endi ohista harakatlar bilan salatni aralashtirib olamiz ustini yopamiz yarim soatga xolodilnikka qo'yamiz yarim soat yetarli vaqt o'tgandan so'ng salatni chiroyli likopchalarga solib dasturxonga tortamiz mana ko'rinishini ko'ryapsizlarmi salat xushxu'rgina rosa yeyishli chiqadi bir tayyorlab ko'ringlar ko'katni sal ko'proq solinglar ozgina kamroq solibman ko'kat kamligi bilinib turibdi shunday qilib azizlar keyingi videolarimda g'oyibona ko'rishguncha allohga omonat bo'ling o'zingizni ehtiyot qiling xayr salomat bo'ling